Hozir biz siz bilan birin-ketin sunnat amallar haqida aytamiz. Agar meni yutib oladigan bo'lsangiz battledan bitta Qur'oni Karimni sizga sovg'a qilamiz. Xohlagan sunnat amallar ayta olamizmi yoki bitta sunnat? Xohlaganini aytsak bo'laradi. Faqat to'xtab qolish yo'q. To'xtab qolgan odam yutkazadi. Tushundingizmi? Qani? Bismillah. Misvakni ishlatish sunnat. Soqol qo'yish sunnat. Hamma yo'lni o'ng qo'ldan boshlash sunnat. Uylanish sunnat. To'r xotinlik sunnat. Mushkambar ishlatish, xushbo'ylanib yurish sunnat. Oyoq kiyim kiyayotganda birinchi qoqib turib, keyin kiyish sunnat. Joyini qoqib turib, keyin uxlashlik sunnat. Nafl namozlari sunnat. Uylangan paytida ayolini peshonasini ushlab turib duo o'qishlik sunnat. Kechalari ko'p namoz o'qishlik sunnat, ya'ni tahajjudda qoyim bo'lish sunnat. Xo'p. O'tirib taomlanish sunnat. Har bir amalni yengillashtirish sunnat. Har bir ishni bismilloh bilan boshlatish sunnat. O'ng qo'lda taomlanish sunnat. Uch barmoqda taomlanishlik sunnat. Bu avvalida chach qo'yishlik sunnat. Chach uzun o'stirib yurish. Taomdan avval va taomdan keyin qo'l yuvishlik sunnat. Bosh kiyim kiyish sunnat. Viqor bilan chiroyli shoshilmasdan yurishlik sunnat. Masjidga piyoda qadamda yurish sunnat. Mashalloh. Men davom etishim mumkin. Xudolasi Qur'on kitobini yutdingiz siz hozir. Faqat biz muxlislarimiz uchun ko'proq sunnat amalini bilib olishligi uchun hozir davom ettiramiz va oxirida sizga Qur'on kitobini beraman. Siz Qur'on kitobini yutib oldingiz hozir. Xo'p, davom ettiramiz. Navbat menga kelgan edi. Ayolini erkalash sunnat. Halim, chiroyli so'zlash sunnat. Ota-onaga yaxshilik qilish sunnat. Bo'lib-bo'lib Qur'on o'qish sunnat. Kechalari Qur'on tilovat qilishlik sunnat. Namozni yengillashtirish sunnat. Har ishni o'ng tomon bilan boshlashlik, o'ng qo'l bilan boshlashlik sunnat. Aytildimi? Aytdim. Xo'p. Hojatxonadan chap oyoqda chiqishlik sunnat. Chap oyoq, o'ng oyoq bilan kirish sunnat. Chap oyoq bilan kirib, o'ng oyoq bilan chiqish sunnat. Ha, chap oyoq bilan kirib, o'ng oyoq bilan chiqishlik sunnat. To'g'ri. Xo'p, davom ettiramiz. Chiroyli gapirishlik sunnat. Soqolni qo'yib, mo'ylovni qisqartirish sunnat. Ya'ni mo'ylovni qisqartirish sunnat. Mashalloh, juda ham to'g'ri. Soch bo'yashlik sunnat. Xinani ishlatish sunnat. Surma qo'yish sunnat. Jimjimaloqiga uzuk taqish sunnat. Kumush uzuk taqishlik sunnat. Ozg'in yurish va tosh baylash sunnat. Subhanalloh. Ko'p ovqat yemaslik sunnat. 3dan 1igini to'ldirishlik va 3dan 1ini suvga, 3dan 1ini havoga qilish sunnat. Ya'ni oshqozonni 3ga bo'lib, biri taomga, biri suvga, biri havoga. Xo'p. Keyingisi ovqatdan keyin o'zini kasasini yalab qo'yishlik sunnat. Zangori salla o'rash sunnat. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan zangori rangda. Zangori va oq rangni yaxshi ko'rganlar sollallohu alayhi vasallam. Xo'p, keyingisi taomlangandan so'ng, qo'lda taomlangandan so'ng qo'lni yalab qo'yishlik sunnat. Masjidga kirganda 2 rakat namoz o'qishlik sunnat. Pokiza poklanib chiroyli yurishlik sunnat. Har doim tahoratda pokiza yurishlik sunnat. Tahoratda yurish sunnat. Ha, to'g'ri, tahorat yurishlik sunnat. Xo'p. Dushanba va payshanba kunlari roza tutishlik sunnat. Dushanba. Ha, to'g'ri. Xo'p. O'ta ko'p amal borada. Masjiddan keyin tasbih o'qish sunnat, ya'ni tasbihni ko'p qilib yurish sunnat. Zikr qilishlik. Zikr qilishlik sunnat. Aha. Har oyda 3 kun roza tutishlik sunnat. Ramazonni xurmo bilan ochishlik sunnat. Subhanalloh. Shavvol oyida 6 kun roza tutishlik sunnat. To'g'ri. Savdo qilishlik sunnat. Ha, subhanalloh, to'g'ri. Xo'p, davom ettiramizmi yoki to'xtataylikmi? Davom ettira olaylik. Xo'p. O'ng tomonga qarab uxlashlik sunnat. Qo'y boqishlik sunnat. O'ng tomonga qarab istig'for aytib uxlashlik sunnat. Qo'yni rohatlantirib so'yishlik sunnat. Qiblaga qarab uxlashlik sunnat. Tahorat bilan uxlashlik sunnat. Mashalloh. Endi shuni aytmoqchi edim. Xo'p. Keyin mashinada to'xtatamiz hozir, chunki uzun bo'lib ketdi. Alloh taolo sizni ilmingiz ziyoda qilsin, juda ham chiroyli bo'lib o'tdi.
Mana shu Qur'onni sizga savol qilamiz. Alloh taolo sizni ilmingizni ziyoda qilsin, sog'-salomat bo'lasiz. Inshaalloh keyingi yana battlelarga yaxshiroq tayyorlanib, dorasi uzoqra davom ettiramiz degan umiddaman yana. Mayli aka, assalomu alaykum. Salomat bo'ling. O'tdi o'tdi yillar, keldi keldi kunlar, ilm uchun yoshlar shamoldek shoshmoqdalar. Olimlari ortmoqda, asl zotiga tortmoqda, qarab yurib odobiga.